Assalomu alaykum. Aziz va qadrli musofir do'stlar. Sizlarni Big Mobile Marketning yangi ochilgan filialiga taklif etamiz. Bizning do'konimizdan siz o'zingiz istagan va izlagan barcha modeldagi smartfonlar, aqlli soatlar, quloqchinlar, har qanday smartfonlar uchun himoyalagich jihozlar, aksessuarlarni eng arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Haftaning har juma kunlarida esa smartfon sotib olgan xaridorlarimizga jihoz va himoya oynalari bonus sifatida taqdim etiladi. Bu yerda yana siz avtomobilingiz uchun videoregistratorlar, magnitofonlarning turli xil turlarini, kolonkalar, antiradarlarni ham sotib olish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, soch soqol olish uchun mashinka trimmerlar va soch quritish uchun fenlarning juda ko'p turlarini topishingiz mumkin. Qaytgancha, bizda aviakassa ham mavjud. Bizda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Big Mobile. Bizda sifat foydadan ustun. Tashrif buyuring va o'zingiz ishonch hosil qiling. Bizning manzilimiz 9-liniya, metro Отрадное, 3 va 4 выход. Торговый центр Маргилан. Murojaat uchun telefon raqamimiz. Rossiya kodi bilan +7 926 666 62 98.